Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun sizlarga yangi podvalli uy ko'rsatishga harakat qilaman. Ya'ni o'lchamlari 13 ga 10 santimetr va 10 metrga 20 santimetr o'lchamdagi uy chizmasini ko'rsatishga harakat qilaman do'stlar. Men bilan bog'lanish uchun do'stlar videoning tagida ya'ni opisaniya bo'ladi. Mana masalan ko'rsatishim mumkin, mana video ko'rib turganlaringiz, mana tagida kirsalaring, mana kanal nomi bossalaring boshqa videolarim ham chiqadi. Bu mana u opisaniya, ya'ni maslahat Telegram gruppa, mana buni bossalaring avtomatik o'tasizlar telefonda bo'lsalaring. Bu esa Telegram kanalim, yaqinda ochdim. Mana bu Instagram, Instagramda har bir chizilgan uy rasmlarini qo'yib boraman. Agar qaysi bir uy yoqqan bo'lsa, bemalol tortib olishlaring mumkin yoki menga murojaat qilsalaring, o'sha uyda shunday tashlab berishim mumkin Telegramlaringga yoki Instagramlaringga. Shunday tashlab berishim mumkin do'stlar. Qovmalatdan podpiska bor, ya'ni agar sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, boshqa uylar mana ko'rishlaringiz mumkin. Boshqa uylar chizmalarini ham ko'rishlaringiz mumkin mana shu orqali do'stlar. Endi uy chizmasini boshlaymiz. Ya'ni bir do'stimiz Odnoklassnikdan jo'natgan ekan, aka mana bu podvalni tayyor qilib qo'yganmiz. Ya'ni podval 40 cm'dan urilgan. Imonda shaklda urilgan podval ko'rib turganlaringda shunda tayyor qilib qo'ygan, ustiga uy qurish kerak, ya'ni 3 xona spalni, 3ta spalni, hammom, dush kabina, hojatxona, общий hammom va podvalga tushadigan yo'l va bitta oshxona, bitta mehmonxona joylashishi kerak degan edi. Va biz o'zini chizmasiga asoslanib chizib berdik, chunki biz chizsak yoqmasligi mumkin, chunki YouTube kanalimizda 50 dan ortiq uy chizmalarimiz bor. Agar siz uy chizdirmoqchi bo'lsangiz, albatta o'zingiz yoqtirgan uy chizmasini daftar variantda, ya'ni daftar variantda mana bunday qilib jo'natsangiz, biz hisob-kitoblarni to'g'rilab, kamchiliklarni bartaraf etib, sizlarga chiroyli qilib berishga harakat qilamiz. Ya'ni mana ko'rib turganlaringda o'zgarishlarni ko'rasizlar mana. Shunday qilishga harakat qilamiz do'stlar. Ya'ni ketdik. Podvalimiz mana ko'rib turganlaringizda har doimgidek bu uy ichidan hisoblanadi. 740 ga 450 sm o'lchamdagi, ya'ni 1ta, 2ta, 3ta o'lchamda podval, ya'ni bunisi 940. Sababi to'r yarim 40 plus fundamenti bilan 940 kelib chiqadi do'stlar. Bu 3 xonaga bo'lingan podvalimiz, ya'ni ikkinchi qavatga o'tadigan bo'lsak, mana bu yerda yozib qo'yganman, podval, birinchi qavat uy, ikkinchi qavat, ya'ni kiradigan bo'lsak mana, ya'ni kirish joyi bu. Bismillahir rohmanir rohim deb kirganimizda bizda o'ng tomonda, ya'ni podvalga tushadigan joy, chap tomonda esa bizda oshxona, ya'ni mana bu ko'rib turgan raqamlaring, mana bu ko'rib turgan raqamlaring bu yerda past yozib qo'yganman, ya'ni 1 ko'rib turganlaringda hol, ya'ni koridor, 2 oshxona, 3 mehmonxona, ozgina xatolik ketibdi, 3 mehmonxona, 4 xona, 5 ham xona, mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, mana 6 mehmonxona, 7, ya'ni mana bu hol, koridor, ya'ni 8 bu yerda bizda общий hammom, 9 hojatxona, 10, ya'ni birinchi qavat, ya'ni podvalga yerto'laga tushadigan zina, 11 esa bizda mana dush qo'yilgan, ya'ni dushimiz bu xona, yotoqxona ichidan kiriladigan xona. Xullas, bismillahir rohmanir rohim deb kirganimizda uzun hol, holimiz 2 metrga 4 metr 50 santimetrdan iborat hol. Chap tomonga o'tganimizda oshxona. Oshxonamiz, ya'ni 4.5 ga 270 o'lchamdagi oshxona. To'g'ri yurganimizda holimiz, o'ng tomonda burilganimizda hol. Ya'ni bu tomondan o'tib ketayotgan bo'lsak, mana holga kirganimizda o'ng tomonda birinchi, ya'ni yerto'laga tushadigan zina, zinamizda uzunligi 2.5 metrga 1 metr o'lchamdagi zina. Ikkinchisi esa hojatxona, 9, ya'ni hojatxona, eshik alohida. Yoki xohlasang ichkaridan qo'ysalaring ham bo'ladi. Mana bu yerdan eshikni, bu yerdan eshik qilib, bu yerga ham eshik qilsalaring bo'ladi. Hojatxonamiz o'lchami eniga 80, bo'yiga 80 cm, eniga esa 1 metr 20 cm o'lchamda hojatxona. Bu yerdan kirganimizda hammom, ya'ni hammomimiz o'sha hammom, 2.5 metrga 1 metr 20 cm o'lchamdagi hammomimiz. U yerdan chiqqanimizda hol, holimizda esa yana 1.20 ga
Turu 45, yani turu 50 kısak hem püsümüz turu 50 buladı dostlar. 1 metre 20 santimetre bir ağı. İlk oturganlarında bunda kasıgı yürgenimizde biz doğru mehmahona kırağız. Mehmahonamız kottalıgı 7 metre 40 santimetre 4 metre 50 santimetre ölçemdeki mehmahona. Dostlar etbar berişken bu sayın divallar harkalarında koyulgen. Yani bana bu koyulgen bu sayın birinci kavattaki 40 fundamentin üstüge ketken 40. Yani bunlar bolar deyiladi yoki strapila, strapil. İla o'shalarni ushlab turish uchun, ya'ni bunda qasiga terib chiqqaningizda ushlab turish uchun asosan 40 qo'yilganligi qo'yilgan shu sababli. Yo bular mana bular ko'rgan bo'lsalar 10 santimetrdan hisobladim men gipsokordon. Aslida 5 lik rekani urib 2 metr 1.5 1.5 qo'yadigan bo'lsak 8 santimetr plus minus bilan ketadi devol. Yani kırganımızda hol, holumuzda kırganımızda yani bitti hol, doğraya da bitti xona, yani yata xona. Yata xonamızda ölçemi yenige 3 metre 20 santimetre, boyaga ise 2 metre 40 santimetre ölçemdeki yata xona. Oyun tamamen götürgen bu ise kottalar yata xonası, yani 4 metre 50 santimetre, 3.5 metre ölçemdeki kottalar yata xonası. Plus içinde duşu var. Mana ko'rib turganlaringizda duşu. Mana kirganimizda duşu. Xuddi hojatxona bilan duşu o'lchamlari bir xil. Yani eniga 1 metre 20 santimetr. Bo'yiga ise 80 santimetrdan iborat duşovoy kabinası var dostlar. Bu kottalar yata xonasidan chiqqanimizda to'g'rida 4-chi raqamli yana bitta xona var. Xuddi pastak kottalar yata xonasiga o'xshagan o'lchami. Yani 50 santimetre fark kıladı. Yani 4 metre 50 santimetre 3 metre ölçendeki yatak xona dostlar. Gerekli malumatlar yani hammasi pastda ko'rsatilgan xonalar, rakamlar ko'rib turganlarda xonalar nomlari. Mana bu fundamentlar 40, fundament aylanasiga 40 ve ortada T harfga o'xshatib fundament 40 qo'yilgan. Yani bu fundament ikinci etajga ham, ikinci qavatimizga ham xuddi shunda qo'yilgan. Qolganlari perekortga 25 santimetre taşıganman, yani yarım kış kursayızdan buladı. Yarım kış kursayız 12.5 santimetre kış. Plus iki tamanda şikaturkasını hisoblaysiz. Şunun için ve ikinci kavatka kam urganligim sababli yarım kış, yani 25 manaş bunlar gipsakardan koyganligim sababli bu yerga. Yani bir yerga plita taşaladı. Mana bir parvald üstüge bundaqasiga plita taşaladı. Bundaqasi ko'rib turganlaringizda bitta. Bir yerga esa taşaladı. Mana bir yerga 3 metre joy qolgan joyiga monolit taşaladı dostlar. Bir yerga ham xuddi shu o'sha plitaga nagruzka tushmasligi uchun, chunki plita bundaqasiga qo'yilganda mana bu ishlar nagruzka tushmasligi uchun men yarim g'ishdan hisoblab chiqdim dostlar. Agar sizlarga ya'ni yarim g'ish ma'qul kelmaydigan bo'lsa, bemalol sizlar gipsokardonda xonalarni bo'lib chiqishlaring ham mumkin. Shunda xonalaring plus-minus ozgina 10 santimetrga, ya'ni kengayishi mumkin. Agar sizlarga ma'qul bo'lsa, asosan mana bu ya'ni bolalarni ushlab turgani, mana bular 40 santimetrdan qo'yilgan, mana hamma yer ko'rsatilgan, mana ya'ni ko'rsatganimdek gipsokardon 10 santimetre plus minus bilan yoki yarım g'ish 15 santimetre deyilgan. Yani shunaqa dostlar, uyimizni o'lchamini ko'rib turganlaringizda mana shunaqa, ya'ni podvalli uy dostlar. Hozirga ko'rinishini ko'rsatishga harakat qilaman. Yani mana qisqacha videosi. Turganlarni mana plita tashilgan, mana fundamentlar aylanasi qo'yilgan dostlar. Dostlar, o'zlaringni asranglar, kelgusi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Agar kanalimizda videolar sizga yoqqan bo'lsa, iloji bo'lsa do'stlaringizga ham tavsiya qilishni unutmanglar. Sog' bo'linglar do'stlar.